Play Market'dagi o'yinlarni o'ynab 10 dan 1 gacha baho beramiz. O'yinga kirishimiz bilan chiroyligina qilib nikimizni yozib oldik va o'yinni boshladik. O'yinga tushishim bilan mana apparatni topib oldim. Orqasidan quvib, iloji boricha o'ldirishga harakat qildim. Endi o'ldirdim, joni bir xilpi qoldi deb xursand bo'lib turganimda, qanaqadir narsa chiqib, jonimni yarimdan kam qilib qo'ydi. Nima bo'lsa bo'ldi deb quvib ketgandim. Bu joyda yana bitta bratimiz kutib turgan ekan. U bilan otishib uni ham o'ldiraman degandim. Jonim bir xilpi qoldi. Jon talvasasida yugurdim. Qayoqdandir aptechka chiqadimi deb izladim va oxiri aptechkaga o'xshash narsa topdim va jonimni ozgina bo'lsa ham to'ldirdim. Endigina jonimni yarim qilib olganimda, bu yoqdan yana odamlar kela boshladi va zona hammani bitta joyga qisib, katta talpa boshlanib ketdi. Bu joyda hamma bir-birini o'ldirdi, men ham nechtasini urib, aptechkasini olib, yana o'ldirib, yana urib, yana aptechka urib, shunaqa qilib oxiri to'pir oldim. Bu o'yinni qiziqarli grafikasi va do'stlar bilan o'ynash rejimi bo'lgani uchun bu o'yinga 10 dan 7 baho qo'ydim. Kommentariyaga bironta o'yin yozib keting. Eng ko'p so'ralgan o'yinni keyingi videoda chiqaraman.